Assalomu alaykum. O'zblog YouTube kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan Kamina Qonchbek. 6 sotikdan iborat 10 dan oshxonalarga ega bo'lgan Toshkent shahrining Yangi Hayot tumanida joylashgan 6 sotikli xonadonni bugun sizlarga ko'rsatamiz. 20 metrga 30 metrni tashkil qiladigan xonadon. Biz hozir mahallaning oldi tarafida turibmiz. Hovliga e'tibor beradigan bo'lsangiz, yangi remont qilib qo'yilgan tashqi fasadlari travertindan qilib qo'yilgan va mana shu mahallaning ko'rinishi bo'ladi. Orientirlarga to'xtaladigan bo'lsak, Toshkent shahrining Sergeli tumanidan Ipodrom Abu Sahi betonkoy bo'ylab ketadigan bo'lsak, Erkin mosti keladi. Erkin mostining o'ng tomoni Choshtepa bo'ladi, chap tomoni esa bugun sizlarga ko'rsatayotgan hovlimiz joylashgan mahalla bo'ladi. Xonadonga kirib kelaverishda mana shu joyda naves qilib qo'yilgan, tashqi fasadlari travertin qilingan, sokli qismlari ham juda ham chiroyli qilingan, 1 metrlik sokli qismlari bor. Oldida esa mana shunaqangi yashil zonalari bor. Bu hozir Toshkent shahriga kiradigan rayonlar turibmiz. Demak, kirib kelaverishda oldinlari burchatkalar terilgan va mana qanday temir darvoza o'rnatilgan, avtomobil kirg'azishingiz mumkin va o'zingiz ham mana shu joydan xonadonga kirib ketasiz. Xonadonning oldida mana qanday yashil zonalari bor. Va oldidan kichkinagina ariq o'tgan, ariqdan suv oqib turadi doim. Vaqtni cho'zmaymiz va xonadonga kiramiz. Bismillahir rohmanir rohim. Mana xonadonning ichiga kirib keldik. Chap qo'limizda yangi tushgan inshoot. Uning yuqori qismida hozir bolaxonasi ham bor. To'g'ridagi inshootlar esa oldin qurilgan inshoot hisoblanadi. Oldin mana shu inshootda yashashgan, remontlari 4 yil oldin bo'lgan va hozir chap tomonda turgan inshootimiz bu yaqindagina qurib bitkazilgan inshoot bo'ladi. 20 metrga 30 metrni tashkil qiladi va o'rtada mana shunaqangi yashil maydonlari bor. Juda ham o'zbekona. Hozir bu yerda ustalar ishlab turibdi va mana shu ustalar ishlagandan so'ng mana bu ortiqcha narsalar, ortiqcha musullar hammasi olib chiqib ketiladi. Xonadonga to'xtaladigan bo'lsak, hovlining o'zida mana bu joyda bitta yotoqxona va sanozil xonalari bor. U tarafida ham xuddi shunday holat. To'g'rida esa bizda yana bir inshoot bor. U tarafda kladovka o'rnida foydalanishingiz mumkin. Bir tarafidan, ikkinchi tarafidan esa tandir o'choqlar o'rnatib qo'yilgan. Bemalol u yerda non yopishingiz mumkin va yozgi kuxnyadan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Xonadonda podval qismlari ham mavjud bo'lib, xonadonning bir qismi, ya'ni ikkita xonaning ostki tarafi podvalga ajratib qo'yilgan. Hozir ularni ham ko'rsatishga harakat qilib ko'ramiz. Demak, xonadondagi derazalarga to'xtaladigan bo'lsak, plastik romlar o'rnatilgan yangi inshootda. Bu tarafdagi derazalarda esa taxta romlar o'rnatib qo'yilgan. Mana shunaqangi uzun naves ketgan. Xonadonga kirib kelganimizdan so'ng mana shu uzun naves ketgan. Bu taraflari salkam 3,5 metrni, u taraflari esa 3 metrni tashkil qiladi. Yerlarga esa burchatkalar terib qo'yilgan. Mana bu tarafida boy aytib o'tganimizdek, letnik kuxnyasi bor. Anchadan bu yerda hech kim yashamaydi. Tandir va o'choqlar qilib qo'yilgan. Uning yonida esa kladovka o'rnida foydalanishingiz mumkin bo'lgan xonalar bor. Mana shunaqangi kladovka o'rnida foydalanishingiz mumkin bo'lgan xonalar bor. Demak, bu tarafdagi xonalar esa 4 yil oldin ta'mirlangan, remont qilib qo'yilgan. Bu tarafida esa mana shunaqangi podvol qismlari bor. Mana shunaqangi podvol qismlari bor. Ikkita xonaning osti podvol qilib qo'yilgan. Mana shunaqangi podvol qismlari mavjud. Dux kontrni kotel o'rnatib qo'yilgan va bu yerda kanalizatsiya turbalari o'tgan. Podvol qismlari ham shu buyumlarni saqlash uchun tayyor qilib qo'yilgan. Demak, hovliga kirib kelganimizdan so'ng chap qo'limiz yangi inshoot joylashgan dedik. Hozir esa mana shu yangi inshootga kirishni boshlaymiz. Mana shunaqangi zamonaviy turdagi eshiklar o'rnatib qo'yilgan. Ikki tomonga ochiladi, ya'ni mebel texnikalarini kirg'azishlik oson bo'ladi. Demak, xonadonning ichiga kirib kelganimizni ko'rib turganingizdek, hamma yoq ta'mirlangan holatida. Mana bu mebellarga e'tibor bermaysiz, hali bu yerda ustalar to'liq ishlarini tugatib olishmagan va hali uborka qilinmagan. Lekin siz kelganingizcha bu yerlar uborka qilib qo'yiladi. Xonadonga kirib kelganimizda hol qismi bizni kutib turadi. Hol qismiga mana shu zinalar orqali ko'tarilishimiz mumkin. Xonalarga esa mana shu kattakon hol orqali kiramiz. Mana shunaqangi patologlari bor, adashmasam 5 metr 6 metrni tashkil qiladi. Va bundan tashqari mana bu joydan 2-chi qavatga bolaxonaga ham ko'tarilishimiz mumkin. Atroflari aboy qilingan va tepli pol sistemalari o'rnatib qo'yilgan. Mana bu joyda esa domofon sistemalarini o'rnatasiz. Xonalarga to'xtaladigan bo'lsak, chap qo'limizda oshxona joylashgan.
3,5 metrga 3 metrni tashkil qilsa kerak. Mahallaga qaragan derazalari bor, juda ham kattakon bo'lgan oshxona, patologlari. Mana shunaqangi holatdagi oshxona. Bu yerda ham cho'pli pol tizimlari bor, undan tashqari radiatorlar ham o'rnatib qo'yilgan. Mana bu joyda ko'rgan mebellaringiz bu Xitoyda ishlab chiqarilgan mebellar, bitta kattalar yotoqxonasi uchun ajratilgan mebellar to'plami, bular ham qoldirib ketiladi va hammasi yig'ib beriladi sizga. Endi esa xonalarga to'xtaladigan bo'lsak, o'ng qo'lda bu yerda kattalar yotoqxonasi joylashgan. Mana shunaqangi kattalar yotoqxonasi va hovliga qaragan derazalari bor ikkita. Bu yerda ham to'pli pol tizimlari bor. Va mana bu joyda esa kattalar yotoqxonasining alohida sanuzel xonalari bor. Unitaz, dush va rakvinani ko'rishimiz mumkin va undan tashqari Royal kompaniyasiga tegishli bo'lgan suv saqlagich boiler ham bu yerda mavjud. Mana bu mebel texnikalar, mebellar hammasi qoldirib ketiladi. Xitoyda ishlab chiqarilgan sifatli mebellar hisoblanadi. Uning yonida esa yana bir yotoqxona bor. Mana shunaqangi yotoqxona, bolalar yotoqxonasi o'rnida ishlatishingiz mumkin. To'g'ridagi ikkita xona bu mehmonxonaga mo'ljallangan xonalar. Mana hozir ulardan biriga kirib kelmoqdamiz. Bu mehmonxonaga mo'ljallangan xona. Mana shunaqangi mehmonxonaga mo'ljallab qo'yilgan xonamiz bor bu yerda. Demak, kattaligiga to'xtaladigan bo'lsak, adashmasam bir 15-16 kvadrat metrni tashkil qiladi. Va uning yonida yana xuddi shunday bitta mehmonxona zal qismlari bor. Bu yerda esa mahallaga qaragan derazalar o'rnatilgan. Mana shu ikkita mehmonxonaning ostki tarafi podvol o'rnida foydalaniladigan xona. Bu tarafiga ham o'tamiz. Bu ham bir yotoqxonamiz. Undan so'ng esa o'rtada bizda umumiy sanuzel xonasi joylashgan, hojatxona va vanna xonalari bo'ladi. Bu yerda sterilli mashina o'rnatib qo'ysanglar bo'ladi. Mana bu tarafida esa hojatxona va vanna qismlari joylashgan. Atroflari kafil qilib qo'yilgan, bu yerda ham cho'pli pol tizimlari o'rnatilgan. Demak, xonadonda ko'rsatilmagan hozir ikkita xona qoldi. Mana shunaqangi MDF'dan qilingan bo'lsa kerak zinalar. Biz hozir mana ikkinchi qavatga ko'tarilib oldik. Bu yerda ikkita xona joylashgan. Biri mahallaga qaragan derazalik xonamiz. Ikkinchisi esa hovliga qaragan derazalik oynalarimiz. Bu yerda qo'shnining hovlisi ko'rinmasligi uchun mana shunaqangi baland qilib qo'yilgan oynalar. Bu yerda hammasi o'zbeklar yashaganligi uchun hech kim birovning uyiga qaratib oyna qo'ymagan. Mana shunaqangi xonadon 6 sotikdan iborat deb o'tamiz. Toshkent shahrining Yangi hayot tumanida joylashgan, bu yangi tashkil topgan tuman bo'ladi. Toshkent shahridan propiskasidan chiqib ketmaysiz. Xitoyda ishlab chiqarilgan mebellar qoldirib ketiladi. Xonadon to'liq ta'mirlangan holatida. Gaz, svet, suv hammasi mavjud. Faqat kanalizatsiya bu yerda o'ra qozib qo'yilgan. Yaqin kunlarda bu yerda kanalizatsiya o'tkazilsa kerak. Chunki Toshkent shahriga kiradigan joylar. Orientirlarga to'xtaladigan bo'lsak, Toshkent shahrining Sergeli tumanidan ipodromga ketishimizda Erkin mosti bor. Mana shu Erkin mostining chap tomonidagi mahallada joylashgan 6 sotikdan iborat bo'lgan xonadon. Narxiga to'xtaladigan bo'lsak, 135 ming dollar. Ekranda telefon nomerlarini qoldiramiz. Marhamat qo'ng'iroq qilib, xonadonni kelib ko'ring va savdolashib, mana shu xonadonni sotib olishingiz mumkin. Sizlar bilan UzBlock YouTube kanali va Kamina Quvonchbek bo'ldi. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr.